Ассалому алейкум, биздин каналдын катталуучулары. Бүгүн Ноокат мал базары, 10 апрель 2022 жыл болуп калды. Ыйык орозо, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Сиздер биздин каналга каттала электер катталып, видеонун астындагы лайкты басып, бизди колдоп туруңуздар. Бүгүн эркек ургачы, өспүрүм торпокторду тартып өтөм. Мынакей, реалдуу бааларды көрөбүз азыр. Канча деп атасың, ака, ушул уй? 55 000. 55 000 сом деп атыптыр. Мынакей, 1 жаш барбы эми ушул, а? Жаш. 1 жаш бар экен. Мынакей, канча сурашты эми, ака? Сурай элек, э, сурай элек, сурай элек дейт. Сиз канча, ака? 50 000 экен. Мынакей, 50 000 деп атыптыр. Ака, негизи бүгүн азыраак кириптир. Негизичи бүгүн адам аз негедир. Мына жаш торпокторду, канча экен бул торпоктор? Сиздики эмеспи, а? Канча деп атасыздар өзү? 60 деп. 60 000 деп атыптыр. Мынакей, 60 000 деп атыптыр. 1 жаш болуп калган торпоктор экен. Мынакей, 60 000 сом деп атыптыр. Турган кылып айтыңчы, мына ушу малдан көп. Мынакей. Мына боо болуп атат, боо. Канча берип койдуңуз, ака? 72 000 бердим. Жууга 72 000 сом. Мынакей, 1 жаш болуп калган букалар, торпоктор 72 000 сомго баа болуп атат. Канча берди ака ушуга, а? 41, 41 миңби? 41 500 сом берип атыптыр, мынакей. Ezgilab so'ramayapman, Badil aka, buni. 41 500 сом, мынакей. Жакшы. Канча болду ошол? Бердиңизби? 35. Бала, mana shu kishi aytib qoldi. Мынакей, 35 000 сомго баа болуп атат мына жерде. 35 000 сом. Канча деп атасыңар буну? 75 000 сом деп атыптыр ушуну. Мынакей. Таксыр, о таксыр. Канча деп атасыз шуну? 35 000 сом, мынакей. Бердиңиз. 1 жаш боло элек торпок экен. Bering mana shuni. 35 000 сом. Мынакей. Кара канча экен, кара? 35 000 кеми бар экен. Сураштыбы? 33кө сурашыптыр мына. А, атың ким десең? Алихан. Алихан, торпок канча деп атасыңар? 40 кеми бар. 40 000 кеми бар араге. Канча беришти? 30габы? 30га берип эдик дейт. А, жакшы. Сиз канчага берип эдиңиз, ака? Же 45 деп атасызбы? Мына 45 000 деп атыптыр. 45 000 сом деп атты мынага. 1 жаш боло элек экен. Жакшы. Реалдуу бааларды атайын сиздерге. Менде болду. Ko'rib qolib necha yo'q. Siltayvering, agar ketib qolsam. Кайсы баа болду, ака? Экөөбү же бирөөбү? Карабы? Кара канча берди? 36. 36 миңге. Beramiz. Баа болуп атат. 36 500 сомго сурап атат дагы. Караны. 36,5. 36 500 сомго. Мынакей. Мына уйду тартам азыр. Мына торпок тартам азыр, ака. Канча деп атасыз, ака, шуну? Токсир. Канча деп атасыз торпокторду? 30дан деп атыптыр, ака. Эркек э булар, э? Эркек. Канча берди эми, ака? Соо. 43 бердиби жууга? 43 000 сом бериптир, ака. 43 000 сом. А, мына, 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 мына. Кайсы баа болду, ака? Кайсы баа болду? Ушулбу? Ургачы экен. Ургач. Канча берди? Нуваз деп атат. Канча болуп атат сурашты. Канча болду? А, канча болду бердиңиз? 20 миң. 20 миң берип турам аге. Зор аге. Зор. Жакшы. 20 миң сом бул аге. Торпоктор канчадан деп атасыз? 27 миңден. 27 миң. Эркек э булар, э? Эркек. Канчадан сурады эми аке? Соода болду элек, азыр келди. Азыр келип тур аге. Соода болду элек. 27 миң сомдон аге. Мына эркекти канчада атасыз аке? Эркек 40 деп атам. 40 миң сом, а? Өспүрүм экен. Бул ургачты? Ургачы 30 деп атам. Кеми. Ургачы 30 миң кеми бар экен. Канча сурашты эми аке? Почти 35-ке жете элек. 35-ке жете элек. 25-ке почти жетти. 25-ке сурап турмун аны. Жакшы. Мына ургачыларды сатып алсам. Ургачы булар аке? Канчадан булар? 25-тен мына. Эркек торпоктор. 25-тен. Так. 25-тен. Ал, болду. Торпок кимден торпок аке? Сизденби? Канчада атасыз? 18 ке. 18 ургач. Ургач 18 миң сом. Базар канча берди? Базар берилек али. Берелек, э? Берелек экен. Канчага кетти аке ушул? 17 жарым. 17 500 сомго мына аке сотулуп тур. Ургача бул, э? Ургач экен. Ургачы аке? Канча бердиңиз? 11 500 сомбу? Мына аке 11 500 сом берди адай, бербейди. Канча дедиңиз аке өзүңүз? 17 дедим да. 17. 17 деп тур ушуну. 11 500 сом сурап атат. А, мына аке. Ургачыларды. Базар өтө тыгын. Аке канчадан шулар аке? Жуугабы? Бирөөсүбү? 45 миң кеми бар экен. Бул порода окшойт, а? Порода окшойт экен бул. Канча? 51 миң. 51 миң. Жуугабы? Жууга. Бирөөсү эркек экен мынабыз. 51 миң сом берди мына экен. Аке караны канчада атасыз? 30 миң кеми бар, а? 30 миң кеми бар экен. Жакшы. Булар ургачы экен? Канчадан булар? 28 деп атабыз. 28ден. Базар канча кылышты? Азыр келди. Эми келди. Мыналарды Канча? 50 кылды экөөнү. Жуугабы? Бербеди. Жууга 50 миңге берилбептир. Жакшы. Жакшы мынакей. Базар өтө Караны канча экен аке? 40 миң сом. Бир жаштан өткөн окшойт, а? Бир жаштан өтүп калыптыр. Канча экен аке булар? 45. 45тенми булар? 45 миң сомдон аке булар. Чоң 1,5 жаш болуп калыптыр. Кунажындар, ургачы. Сен канчадан атасың караны? Эгеси мана болду, акеси. Эгеси жокпу? Эгеси сизби? Эгеси. Акты канчадан атасыз? Көк 40 миң сом. Бал болтабы? Канча беришти? 7 38 berdim. 38ga so'rayapti ularga. Hozir bog'liq turibdi mana жерде. 1 жаштан өтүп калган. Shu qancha ekan, aka? 30 000 kami bor. Qancha so'rashdi aka? 25ga sotilyapti. Sotilyapti. Мына сарыны канчада атасыз, aka? 38 kami. 38 000 kemi bor. 38 000 kemi bor. Qancha ekan, aka, bu urg'ochi to'rpoqlar? To'rpoqlar 38dan deb atadi. 38dan. Мыналар да shunda. To'rttasi. 1, 2, 3, 4 мынау. Qancha qilishdi aka? Endi so'rashib o'tadi. So'rashdi da. Мынака. Qanchada otasiz, aka, bularni? 65. Ha, 75 000 deyapti bunaqa juvg'a. 75 000 so'm. Bog'oltada mana жерде. Sotildimi? Sotildimi? Qanchaga sotdingiz? 48 ming. 48 000. Qisir a bular? Qisir. Qisir. 48 000. YouTube'ga chiqadi. YouTube'ga chiqadi, aka. 48 000ga sotilib turibdi, aka, qisir. Qaysi kanal? Qorani qanchada otasiz? 50 deb atadi. 50 000 deyapti, aka. Qisirda bular? Qisir. Qisir. 50 000 so'm deyapti, aka. Жақсы. Бұлар қысыр ба, aka? Қанша екен бұлар? Aka, настроение сы жоқ па? Боғып отыр мына жерде. Qaysi? 21 mingga ursanmisiz? Qaysi bo'ldi, aka? Ukovi. Ana erkak ekan, narxi. Buqa ekan. Qancha berdi? 121 ming. 121 000 so'm bor. Bo'z o'xshaydi bular. Bo'z ekan. Bo'z ekan 120 000 so'm. 121 000 so'm beryapti bularga. Ancha-muncha adashib ketdi hozir ona. Bu 2 yosh bormi ekan? 1 yosh. 1 yosh, ha? Qaysi 26 000 bo'ldi, aka? Bular erkakda bu? Erkak ol. Bularga 26 000 so'mga sotildi bularga. Dehqonchilik aka? Dehqonchilik ekan. Sotib berdim deydi. Buni qanchada otasiz? 35 erkak a bular, ha? Erkak narxicha? 40 000 so'm, ha? Bozor qancha qildi? 33 ga mınanı 33 ga. Bular kisileri qanchadan? 30dan ekan, erkak. O'spirim torboqlar. Taqsir, taqsir, qanchada otasiz ko'ni? Ha, bu yoqda bovultov. Qancha? Bilmayman. Bilmayotgan. Bilmayman deydi. Qancha ekan bu urg'ochi? Qalaysiz? Yaxshi. Erkakmi? Qanchada otasiz bundan? Hem bozorga ketdi. Bilmayman deydi qo'yganmi? Qancha berdingiz, aka, shuga? 20 000 so'm berdim, aka. Erkak. 20 000 so'm. Sizniki urg'ochi ekan, ha? Qancha ekan bu? Esi yo'qmi? Esi qarmab turadi-ku. Esi yo'q ekanda, qarmab turadi esi.